Hammaga salom do'stlar. Men bugungi videoni boshladim. Bugun biz hozir mana bu oxirgi topshiriq qoldi. O'shani bajarib qo'yamiz. Ya'ni ikkita karer match o'ynab, 6 ta olmosga ega bo'lamiz. Xo'sh, shunda boshladik. Aston Villa birinchi raqibimiz. Boshladik o'yinni. Gumaraysh pas beradi Solohga. Saloh. Valverde to'pni oldirib qo'yyapti. Valverde to'pni qaytarib olyapti. Bellinghamga pas oshiryapti, o'tmayapti. Yana Valverde kaptoyni olib qo'ymoqchi edi. Olib qo'ydi ham. Valverde o'zi yugurmoqda. Pushka berdi, Valverde deb aytmoqchi edim. Gol bo'lganda. Xo'sh, biroz shamollab qoldim. Videolar ham chiqmayapti-da, bir kun avval chiqdimi? Adashmasam. Zarba Batistutadan super gol. Ya'ni kam videolar chiqyapti, chunki sabab Wi-Fi o'chib qolganda. Butun bir mahallamizda Wi-Fi o'chib qoldi. Shundan so'ng videolar olinmadi, kam olindi. Olinsa ham oddiy videolar chiqaverdi. Super gol. Endi Wi-Fi yongandan so'ng mana endi o'yin davom etaman. Bugun ikkita video chiqarmoqchiman. Ya'ni bittasi super comeback haqida video chiqarmoqchiman. Agarda videoim o'xshasa. Ya'ni live match o'ynayman. Live matchda videoga olishga harakat qilaman. Ichkariga uzatma. Jude Bellingham, gol. Yaxshi, Bellingham hozirda yaxshi o'ynamoqda menda. Shuning uchun ham asosiy tarkibga qo'shib qo'ydim Bellinghamni. Valverde bilan to'samiz. Valverde. Marash to'pni olib qo'yapti. Batistutaga pas beramiz. Batistuta yana uzoqdan zarba va darvozabondan seyf azizlar. Emiliano Martinez. Saloh bilan opasinikiga emas. Hisob ketamiz. Xo'sh, davom etamiz o'yinlarda. Ya'ni topshiriqlar bajarib video qo'yaman hozir. Keyin esa yana bir video chiqadi bugun dedim. Chiqadi rostdan ham. Gumaraysh, Valverde, Fede. Valverde assist qilmoqda hozir. Ichkarigacha yorib kirib assist berdi. Batistuta esa hat-trick qilmoqda. Birinchi taymning o'zi 4-0. Valverde Fede Batistutaga, Batistuta o'tib keta oladimi? O'tib ketmoqda Batistuta. Darvoza tomon zarba shtangaga tegmoqda. Yo'q. Out. Ola olmadik to'pni. Rivaldo, Mbappe, Yildiz, Samson, Casemiro. Manchester Unitedning emblemasini qo'yib oldim. Keyin xohlasangiz o'rgataman qanday qilishni. Uning uchun 150 ta olmos sarflashingiz kerak. O'tgan safar Milan emblemasi turuvdi, esingizda bo'lsa. Hozir esa Manchester United. Hamda sariq libosdan biz qizil libosga o'tib oldik. Unitedning eski qizil formasiga o'xshash albatta. Rivaldo shtangaga tepmoqda. Sen bilan esa shoshilib qoldim. Xudo xolasa MUni formasini ham sotib olishga harakat qilaman. Uning uchun lekin qimmatroq turadi. Avval videolar chiqmasin albatta, keyin uni ham sotib olaman. 300 ta olmos turadi. Noaniq bas. Yana bir gapim bor. Ya'ni standoff yoki Minecraft ustida ham video olishim mumkin. Agar sizlar xohlasangiz yoki DLC bo'yicha ketaveraymi yoki standoff bilan Minecraft videolarini ham qo'shaymi o'rtaga degan fikr bor menda. Zarba va darvozabon qaytarma. Shunday fikrlar bor menda. Shuning uchun ham kommentlarda yozib qoldiring, Minecraft video olaymi yo olmaymi. Minecraft ya'ni standoff ham bor.
Voy, lekin noaniq zarba. Batistuta. Ichkariga uzatma. Batistutadan zarba, yana darvozabon qaytaryapti. Emiliano Martinez. Darvozabon qanday qilib penaltilarni to'sish haqida aytiladi. Ya'ni u ko'pincha asabini buzadi, penalti tepayotgan odamni. Asab buzilgandan so'ng jahl ustida tepadimi, keyin o'shani qaytarib qo'yadi-da. Ya'ni aytadi Emiliano Martinezning o'zi ham men jahlimni chiqaraman deydi, keyin gol uraman deb aytadi. Qaytaraman deb aytadi. Zarba va mana hisob 5-0. 88-daqiqa. O'sh Rivaldo bilan shu yerning o'zidan zarba beramiz va super gol. Yo-mayo. Super gollarsiz video bo'lmasligi kerak edi o'zi. Super gollar hammani qiladi, chaqiradi o'ziga. Ya'ni Rivaldoning o'zini qobiliyati bor, shunday zarbalar berib turadi. Juda ham cho'tki gol bo'ldi, menimcha 26 metr 72 udar bilan deviatsiyasiga. Emiliano Martinez olib qo'yadi. Yaxshigina zarba bo'ldi. Xo'sh, yana olib qo'yamanmi desam olib qo'ya olmadim. Yo'q, olib qo'ydim. Gap qoldi, bo'lmasam yana Rivaldo bilan tepmoqchi edim. Yaxshi, 6-0 hisobidagi g'alaba. Timber, Young, Malang sari mana pushti player bo'lib kelganda. Malang sari. 86 mingga qo'yib qo'ydik endi. 115 ming yiqqandan so'ng Dezaylni xohlayapman ko'pincha. Chunki bo'ydor, ya'ni 88 bo'yli o'yinchi kerak bu himoyaning o'rtasiga. Mana Canavaroni tushirdim. Canavaroning bo'yi 1.76 da. Yana bitta narsa. Men Messi, Kvaratskhelia, Husanovni kuchaytiraymi yoki Canavaroni kuchaytiraymi? Buni ham kommentlarda kutaman. Yozib qoldiring kommentlarda kimni kuchaytiray? Cannavaro bor, Messi, Xuicha va Husanovni birdaniga yokida Cannavaro. Ikkita variant bor. O'shanga olmos yig'yapman hozir. Ayting kommentlarda yozib qoldiring. Keyingi o'yinga olg'a bo'lmasam, Tottenham chiqmoqda. Bitta o'yin qoldi, mana shuni yutsak 6 ta olmosga ega bo'lamiz. Kunlik topshiriqlarni bajarishni maslahat beraman, chunki har kuni bajaraversanglar, bittadan ortib borib, oxiri 11 tagacha boradi, bilasizlar. 11 ta olmos hammaga kerak axir. Bu yerda topshiriqlarni almashtirib ham bo'ladi, reklama ko'rib almashtirsanglar bo'ladi, hamma bilsa kerak. Almashtirgan yaxshiroq-da. Agar mabodo qiyin topshiriq tushib qolsa-da, karyer debman. Live'da 4 ta gol urib bitta o'yinda deb qolsa yokida ko'p aytib qoladi-da, shunaqa vaziyatlarda urolmasanglar live'da keyin almashtirsanglar bo'ladi. Gabriel, Moraes, Valverde, Bellingham, Vinicius, Salah, Batistutaga o'tmay qolyapti. Lorenzo kalla qo'ya olmadi, mayli. Salonkani chopamiz va qizil olmasak bo'ldi. Ishqilib Muaniga pas berdik. Bellingham. Fede. Salah nega olmadi to'pni hozir? Doji to'pni olib qo'ydi. Muhammad Salah. Salah super tezlik bilan o'tib ketmoqda. Zarba va gol. Birinchi golni sekinligini uribmiz 32-daqiqa. Bu 36-daqiqada 4-0 edi, mayli. 5-ni qilishga baribir harakat qilamiz. Salah o'tib keta olmay qoldi. Fede. Batistuta yana Salahga. Salahning biroz prime kartasini sotib olganman vaqtida. Salahdan zarba va yana super gol. Salahning prime 96 kartasini olganman. O'zi DLSda sariq kartali o'yinchilar faqat 96 bo'ladi prime yilda. Yaxshigina zarba. Mana ko'rishingiz mumkin.
23 metrdan 69,5 udar bilan devyatkaga. Yaxshi. Fede Valverde bilan yopdik. Bastoni Batistutaga pas. Batistuta qochmoqda. Batistuta qochmoqda. O'tadimi? Yo'q. Ammo Viniga bordi to'p va hisob 3-0. 45-daqiqa. Yaxshi, birinchi taym ishonchli hisob bilan tugadi. O'ziyam rosa cho'mildikda bor ekan Chirchiqda. O'shaning uchun ham hozir shamollab qoldim. Har kuni obedda borib, issiqda borib maza qilib cho'mildik. Ichkariga uzatma, Rivaldogacha o'tmadi. Batistuta. Bastoni deganim. Endi Batistuta. Zarba va hisob 4-0. Batistutaning nishonlashi ajoyib bo'ldi. Sevishgandek nishonladi. Di Lorenzo. Bosh Mbappe o'tib ketadimi? Yo'q, o'tolmadi. Pedro Porro. Salom. Mbappe kelibdi. Pedro Porroga to'pni berib qaytib kelyapmiz. Steyn o'tib ketyapti. Zarba va yo-mayo. Baribir urib ketyapti. Hozirgi zarba vashshe dahshat chiqdi Steyn tomonidan. 25-yilga pushti kartali o'yinchi. Sal qoldi-ya gol bo'lishiga. O'sha gol bo'lganda super gol bo'lardi. Vay kaldı oğlum. İyi. Batistutaga. Batistuta uzoqdan zarba. Darvozabon qaytarib qo'yyapti. Wow. Qo'pollik ishlatyapmiz. Bentankor jarohat ham olib qo'ydi. To'p ololmadik. Mendes. Bu yoq ham patkot tashladi. Hozircha ajoyib boshlanyapti kombinatsiyamiz va Batistuta to'pni olmoqda, oldirmoqda ham. Qo'yani olib qo'ydi, zarba va darvozabon seyf qilmoqda, super seyf. Casemiro 6-golni ham urib qo'yapti. Ikkala o'yin ham 6-0 hisob bilan yakunlanyapti. Topshiriqlar ajoyib bajarildi. Mana 35 tanga va 6 ta olma salmoqdamiz. Va yetib qo'ydik 7-gacha. O'tgan safar Wi-Fi o'chgandan so'ng ishoninglar, mana shuni oxirigacha yetkazolmay qoldim-da. 21 gacha yetolmadim. Nechi? Mana 13 gacha yetdim-da. Shu o'ynashga vaqt yo'q-da. Qashqarga chiq, internet to'g'irlab, qilishga. Oho, Tarkovskiy. Silosi bor ekan. Mayli, unda bugungi video yakunlandi azizlar. Hammaga xayr.